Opam to'g'ri aytgan ekan. Nima degan ekan? Biz uyimiz onam ishtoni ichida. Havo yetyaptimi? Manzara aka, bizga ham tavsiya qilasizmi shunday uy olishga? Assalomu alaykum. Доставка bor deb chaqirtiribsiz. Ha, доставка yigitingsan. Yigitim bilan urushib qolganman. Bilmadim, xat jo'natib yubordi. Aka dedi, shu o'qib bering dedi. O'zim o'qib olaman, bering. Ya pulni olganman man, video qilib jo'natib yuborishim kerak. Haqiqatan sizga o'qib berganim haqida, voy. Nima do'st? Instagramga qo'yib yuborsiz-chi. Men qayerdan bilaman? Instagram qo'ymayman, o'tiring. O'zi bilan kelishib olasiz. Qancha olgansiz? Ayting, beraman любой pulingizni. 100 dollar. Bo'pti, o'qib bering. Так. O'qiraymi? O'qivering. Xo'sh. Tez-tez o'qisangizchi, vaqtim yo'q. Ye, sekin. Ye, tavba qildim. Qarang. Ye, he, bu rosa o'qiraymi? Ha, o'qing tez-tez, nima debdi u go'rso'qda? Og'iz ye kal ye to'xta. Mana so'kibdimi? Ya to'xta, hozir o'qib ber. Qatta eding kecha? Bo'g'ib yuribsanmi go'rso'qda? Sanga nima qayerda edim kecha? Ya, man o'qib Eplab olmadim. qoloqlar so'rashni bilyapsanmi? Opa, Mana shuni ham yetkazib qo'ying o'ziga. ye sallani ye. Ye, bo'lmay qolganlar bular. Tashladim bu ishni. Uni menga Ey Xudoyim, ey, uxlab qolmanku. Nechinchi yil hozir? Necha ming yil uxlab qolding? Uraymi? Yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? ha, Uraymi? yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? ha, Uraymi? yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? ha. Uraymi? Yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? yo'q, Uraymi? ha. A cabeça é desse tamanho, esse troço. Diabo é isso aí mesmo, hein? Bora aí, que diabo é? O velho não deu pra entender nada que ele falou. Kelgin mendan or qilma, zor qilma, xor qilma. Baxtli qilay bu umrga, sochlaringni tor qilma. Kelgin mendan or qilma, zor qilma, xor qilma. Baxtli qilay bu umrga, sochlaringni tor qilma. Kel bag'ringga bos meni, sevgim ishon rost meni. Aldasam seni agar, sochlaringga os meni. Qanday yomon, qanday yomon, mendan agar tonib ketsang, bir kun alam qilmaydim u, afsuslardan qolib ketsam. Kel bag'ringga bos meni, sevgim ishon rost meni. Aldasam seni agar, sochlaringga os meni. Qanday yomon, qanday yomon, mendan agar tonib ketsang, bir kun alam qilmaydim u, afsuslardan qolib ketsam. Va sallallohu taala xayri halqi Muhammadin ashabiga ajmain. Dadamga prankni qattig'i do'stlar. Bum. Onangni Kalla bormi? Chiq buyoqqa, olaman. Kim o'rgatdi sog'ini deb? O'rgatilganmi uncha ishlab turibman. Kim o'rgatdi? O Sherzod ham o'rgatdi mana shuncha ishlaysan deb. O, uka, bu yoqda yotasan, bu yoqda. Ana yoqqa qarab. Necha atamiz? Ha, shunda yotib yotasan. Sherzod ham o'rgatib mana yotasan.